Qani? Nima bu, tarvuzmi? Tarvuz? Adajon, Senlar kundan kunga baxtli bo'lyapsan, men kundan kunga ado bo'lyapman, ichim tugayapti. Uyingdan erkak chaqir birorta. Chaqir! Keling, tog'a. Seni qaynang o'lib ketuvdi-yu, bag'da seni kim qiynayapti? Hech bo'lmasa o'rtoqlarimni oldida muncha hurmat qilgin, jon o'g'lim. Bu cholchi 10 ta qaynana navbatda. Ha, yurchi. Tog'a, keling. Xudo tog'a, xotinimni tog'asi tog'ayu, bizniki eshak po'qimi? Tog'a ham kelib mana yerda polosda ko'tni achib o'tirsin bizga o'xshab. E, bo'ldi, asabiylashmay, quda, mana shu yerda ham o'tiraveramanmi? Qarang, xudo, g'iybat bo'lmasin-u. Mana shu to'nim yirtilganiga 10 kun bo'ldi. Tikib beray, dadajon, demaydi, ya? Tog'a, bu tikishni bilmaydi-da. To'n mayli, erta-matandan "Dadajon, ko'kcha aytvang" demaydimi kelin degan. A, kechasi bilan uxlamaymiz, o'zim uyg'otmayman-da, tog'a. A, nima, kino ko'rib chiqamiz-da. Ash kinodan biz ham ko'raylik. 40 yildan beri yolg'izlik jonimga tegib ketdi. Xudo tog'a, qizingizni olib keting, qizim menga yoqmaydi. Ola shaq-shaq qo'shib shaq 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 gap qaytaradi. Tili kilda hartimga o'xshaydi. "Aa!" deb gap qaytaradi. Tikmasin, o'zim tikib olaman. Bunaqa qilma uni. Meni ham uvalim bor. Meni ham. E, bo'ldi, adajon, aktyorlik qilmayman-ga. Sizni yolg'iz deb o'g'lingiz bilan mahalladagi Mastura keniga uylab qo'ymoqchi edik. E, bo'ldi, ketsam ketaveraman. Turing, tog'a. Ona qizim, qizim meni jannatim. Endi bu odam ham xato qiladi-yu. Qarg'anida erkaligingni ko'tarasan-da, qizim. Hamma ayb buni ko'zing o'ynamay ulgurdi. Ko'zingga qo'lim tiqib, lo'ngga qoqamda degizib qo'yaman. Big'illataman. Bo'ldi, qizim, kiyininglar. Qayerga ketadi? Masturanikka to'nimni ham o'zim tikib olaman, Masturani ham o'zim baxtli qilaman, o'g'lim. Ketdik.